Assalomu alaykum, aka ukalar. Bo'g'ozni chempioni, bo'g'ozni originalini olaman deydiganlar bormi? Toza yeri mana shu yerda, akalar, заводской to'qol, akalar. Ikkinchi qoringa bo'g'ozimiz sotiladi. O'ta gigant, chiroyli narsa. Bo'ylari, akalar, 1.40 dan baland, akalar. Заводской to'qolidan so'raganlar bormi? Akalar, buni yetalab ko'rsataylik desangiz, eplab bo'lmayapti. Sudrab ketyapti mana shu ukalar, akalar. Xudo xolasa, birinchisida qancha sut bergan bu? 20 ta, yo'q, 20 ta berganda kam. Akalar, yengil, xudo xolasa, 15 ta tiniq olaveringlar. Ammo o'ta korobkali katta narsa, akalar. 15 tadan ancha ko'p beradi, Nodir aka. 20 ta berar ekan, aka, 20 ta xudo xolasa. Yengil. Ishqiboziga beriladi, akalar. O'zim sigir qilib tug'diraman deydiganlar, tavsiya qilaveramiz. Mashalloh, mana turish turovlar nima deyapti? Olgan odam rosa Baraka topadigan narsa, akalar. Uzuni ham uzun, molni bo'ybasi ham baland, akalar. O'ta gigant. Tez aloqaga chiqaverasizlar, ishqibozga beriladi. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Sobiq Varashidda 6-kuraylarni, akalar, endi chiqaryapti ekan. O'z 6-kuraylar yorda. Ha. 6 ta, 6 ta to'g'ri. Tez aloqaga chiqaverasizlar, ishqibozga beriladi, akalar. Jonivor, mashalloh, zo'rini olaman. German shu yerda zo'rini olaman deydiganlarga tavsiya qilaveramiz. Sutga ishlayman deydiganlar aloqaga chiqaversin, akalar.